Va'daga vafo. Payg'ambarimiz alayhissalom muborak so'zlarida ayatul munafiqi salasun. Munofiqning belgisi 3 dedilar. Iza haddasa kazaba va iza atu min khana. Va iza va'ada akhlafa va iza atu min khana. Gapirsa yolg'on gapiradi. Va'da qilsa va'dasiga xilof qiladi. Omonat qo'ysa omonatga xiyonat qiladi. Bu munofiqning belgisi dedilar. Mu'min odam bu ishlarni o'ziga ravo ko'rmaydi. Yolg'on gapirmaydi. Yolg'onchi bo'lmaydi. Munofiqlikni Xudo asrasin deydi. Innal munafiqin fid-darkil asfal minan nar. Alloh taolo munofiqlar do'zaxning eng past joyida bo'ladi dedi. Nimadan umid qilinadi? Umid qiladigan narsa yo'q. Tili bilan iymon keltirib, qalbi bilan tasdiq qilgan mu'min yolg'on gapirmaydi. U mu'min deyiladi. Munofiqchi, munofiq tili bilan kalimani aytadi, qalbida ishonmaydi. Allah asrasin. İkincisi, va'da qilsa va'dasiga xilof qiladi. Mu'min odam va'dasida turadi. Shartnomalar tuzgan bo'lsa, shartnomalarga rioya qiladi. Va'dasida turadi. Uchinchisi, omonat qo'ysa omonatga vafo qiladi. Bu mesele juda muhim mesele. Juda muhim mesele. Cemiyette juda zarur bo'lgan mesele. Agar o'sha meselelerge amal kılsa mu'min musulmanlar, dünyavi işle hem, uhravi işle hem bereket olur. Hemen nasıl girişer? Hemen nasıl girişer? Va'daga vafa, va'daga vafa kılışta beparvalık kimiydi. Birovning omonatda xiyonat qilmaydi bir so'miga ham.